Oktagon, menga jang ber demayman. Chunki mani Shahzod ukamga Oktagon уже jang berdi. 11-may, Humo Arena. Порядочные мужики. Qani, ketdik. Assalomu alaykum, парадный мужики, достойный мужики. Mana MMAga o't, MMAga o't dedinglar. Mehnatlarimizni hurmat qilib, mana Oktagon liga bilan shartnoma qilib, подписаться qilyapmiz. Inshaalloh sizlarni 11-may kuni Humo Arenaga janglarimizni, O'zbekistonni sherlarini ko'rsatish, O'zbekistonga вызов tashlaymiz. Qaysidir boshqa любой bir davlat, Madagaskar bo'lsin, inshaalloh O'zbekistonni sherlarini ko'rsatamiz. Sizlardan faqatgina поддержка, sizlarga hammalaringizga rahmat, hammalaringiz kuch-quvvat. Sog' bo'linglar, salom. Mani elim, illatim, oyginadagi go'zal axloq degan libosi bor millatim, qo'lini ko'ksiga doim bosgan o'zbegim. Mani elim, g'ururim, jonim fido bo'lsin agar mani kamida har dam salomaligi bor, oqibatda oxiridagi odam xotirjam. O'zbegim, mani millatim, donishmand devonxonam. Bu yerlarni kezdi bo'lib har yon ahli xarobotilar, devonayu mashoyix, abdollar, Ibn Sino bobolarim, Hazrati Naqshband darojati ulug'lar, balogardonlar, oh, terani koinot sirlarini.